Men hayotga boshqalardek boqmasligimni oldin tushunib yetganman. Lekin bu hammaga ham yoqavermagan. Menga esa boshqalarning fikri muhim emas. Hamma qo'rqadi. Chunki men tez orada ahmoq bo'lib qolaman. Yangi kun o'zi bilan yangi fikrlar olib keladi. Va men endi o'zimni dunyoga tarataman. Endi meni g'alam keldi. Men ayol kishi bo'lsam-da qo'limdan ko'p narsalar keladi. Men endigina boshladim. Men shunchaki ajoyib, hayratlantirarli va ozgina ahmoqman. Men Cruella-man.